Aka, kechiring mani. Tushimda sizni xafa qilib qo'yibman. O'shanga chaqirdim, aka. Dilingiz og'rib qolmadimi? Og'ridi. Og'ridimi? Ha. Unda o'tirib turing, hozir qaytaman, aka. Mana yaxshilikni itini qilamiz bugun. Aka. Oy, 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 oy. Nima qolsa? Kecha tushimga kiribsiz-da, Hop. suv sepganim toqib qolibdi, o'shani juft qilib qo'yay dedim, aka. O'tgan safar urmagandim men sendami? Hop, uraman, jup bo'lib qoladi, bo'ladimi? Jup bo'lib qoladi. Sen chuja odamga ne suv sepyapsan? Nima? Chuja odamga. Chuja odamga? Ha. O'tircha kiyim to'q, tez to'q. Men mana bunaqa ketmayman. Taksi chaqirsam o'tirg'izmayapti usting qo'ldi. Kiyim olib kelaman, bitta kiyimmi? Ukaga bitta kamlik qilibdi, hozir ikkinchisi bilan to'ydiramiz. Hop. Aka, kechiring mani. Nima? Nima qolsa? Romantika qilmoqchimisiz? Hozir menga kiyim to'qsan. Ne kiyim to'g'aman? To'q. Ne? Mana bunaqa ketmayman ama. Qanaqa ketasiz? Aka, yaxshi bo'lib turibdi-yu. Kirib kiyib chiqingsiz. Mana aka, ko'z tegmasin. Qiz sizga tikilgandek turibdi. Uzvasa qolsanmi? Ishoning, shunaqangi uraman, adingiz ham hali unaqa urmagan. Uzvasa qolsanmi deyapman senga? Yo'q, normalniy turibdi lekin. Bu o'g'limga ham to'g'ri kelmaydi-ku. A sizga to'g'ri keldi. Yo'q, qani figurniy bo'lib turibsiz. Vau, aka. Ko'chada chiqing, qizlar vau deb yuboradi buni. Voy jinni, ko'chada pitada turadigan qizlarga o'xshab qoldimi? Pitada? Ha. Voy billa, pitada turadi bular. Pitada emas, pitakda. Ha, pitakda. Ha. Uzr aka. Nima qilay hozir? To'q. Nimani? Men senga mayka olib kel deganim, futbolka olib kelgin dedim. Mayka dedingiz. Adashib ketibman. Ha? Endi futbolka to'q. Yo'q. Telefoningni berib tur. Yo'q. Berib tursang. Yo'q. Yandex chaqirib olay. Yo'q. Ketishim kerak. Yo'q. Любой platformadagi videoni skopiratsiya qilib, mana shu yerga bitta tashlasanglar, 1 sekundda chiqarib beradi. Ответсиz bosib turib chizuvchi bilan round deb yozsanglar, mana любой videolarni dumaloq qilib berdi. Uni kim qila oladi? Sovet bera olgan, sovet insta bot qila olmaydi. 8000 dan oshgani haqiqiy, qolgani fake.